Bizani preparatlarimizni ximikat importing. Bo'lni hammasi chet eldan keladi-da. Siz sizlarni dodam zamondan qolib ketgan bo'rlaringizni yig'ishtiring. O'rniga mamish kristi shundoq qilib chiqsangiz, boshqa tarakan chiqmaydi. O'ziga yoqyaptimi? Undan tashqari butun respublika bo'ylab filiallarimiz bor. Call centerimiz 24/7 ishlaydi. Qilingan ishga bo'lsa 1 yil garantiya beramiz. Endi sizga bitta taklifim bor. Baribir shu sohaga yaqin ekansiz, biz bilan birga o'z faoliyatingizni davom ettirsangiz, qanday qaraysiz shunday? Tarakan dorilar bor mana, tarakan dori. Qo'rqimiz qila chumolilarga qarshi. E bolla, o'zimiz shu shug'ullaninglar. Mana kakras rahim potvoli bor, shu yerda tinda shuni zalyasingiz. Rostlaring. Hafsala qiling. Kakras o'z mishok topamiz. Mana shu podvol. Faqat ozgina yig'ishtirib yuborishimiz kerak. Voy, voy. Mana shu tozalab qilamizmi? Bolla ertaga ertalab endi yugurishga chiqamiz shundaymi? Ha, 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 yugurishga hafsala qilamiz. Sportchi bo'ladi, sportsmen bo'ladi. Oxiri. Hech kim chiqmayapti. Dushanbadan chiqa qolamiz. Samolot, samolot. Qumanaman jon, qumanaman namarot.